Soqol chiqmasligi testosteronga bog'liqmi yoki boshqa bir sabablari bormi? Kelinglar bugun shuni ko'rib chiqamiz. Videoni oxirigacha tomosha qilib, bitta like bosib qo'yishni unutmang. Soqol faqat testosteron baland bo'lgandagina chiqmaydi. Soqol o'sishiga bir nechta omillar birgalikda ta'sir qiladi. Asosiy rolni testosteron emas, balki uning faol shakli bo'lgan DHT o'ynaydi. Testosteron DHTga aylangandan keyin soqol ildizlaridagi retseptorlarga ta'sir qiladi. Lekin eng muhim jihati baribir soqol chiqishi genetikaga borib taqaladi. Agar sizning genetikangizda soqol chiqishi yaxshi bo'lsa, qarindoshlaringizda deyarli hamma soqolli bo'lsa, sizda testosteroningiz past bo'lsa ham sizda soqol chiqadi. Aksincha, hamma gormonlaringiz joyida bo'lsa ham, testosteroningiz yuqori bo'lsa ham, agar genetikangizda soqol chiqishi yaxshi bo'lmasa, sizda ham soqol chiqishi juda past darajada va juda siyrak bo'lib chiqishi mumkin. Shu sababli ayrim erkaklarda gormonlari joyida bo'lsa ham soqoli chiqmaydi. Ko'pchilikda soqol o'zi 17 yoshdan boshlab asta-sekin rivojlanib, bu soqol chiqishi 25-30 yoshgacha davom etadi. Bundan tashqari uyqu yetishmasligi, stress, noto'g'ri ovqatlanish, vitamin D3, sink va qalqonsimon bez muammolari soqol chiqishini sekinlashtiradi. Minoxidil va shunga o'xshagan surtma soqol o'stirish yordam beradigan vositalar qisman yordam berishi mumkin, lekin 100% emas. Shunaqa vositalarning asosiy vazifasi bizni soqolimizga surtganda qon tomirlarini kengaytirish orqali o'sha follikullarga, o'lib qolgan follikullarga qon va kislorod haydab, ularni jonlantirish, ularga ozuqa yetkazib berish. Va shu sababli soqol chiqmaydigan joylarda ham sizda soqol chiqishi kuzatilishi mumkin. Keyingi videolarimda esa qanday qilib to'g'ri vazn yig'ishni o'rgataman. Shuning uchun menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.